25 nafar toshyapsiz, opajon. Mayli, siz mana uyim mana shu yerginaga endi. Yig'layotibdi buni qarang, ezlayotibdi buni qarang. Bu orqani qaranglar, orqani qaranglar. Transport vositasi ag'darilib ketsa, kim kafolat beradi? Ularning birontasiga, biron nima bo'lmaslikka? Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transporti hodisalarini oldini olish maqsadida o'tkazib kelayotgan navbatdagi o'rganishlari chog'ida inspektorlar e'tiborini G'ijduvon tumanidagi magistral yo'ldan harakatlanib borayotgan mana bu Spark avtomashinasi tortdi. Avtomashina to'xtatilib tekshirilganda rul boshqaruvida bo'lgan haydovchi ayol avtomashinaga bir nechta bolajonlarni mindirib olgani ma'lum bo'ldi. Mana shuncha go'daklarni tashlayapsiz, 25 nafar. Ana endi bir o'ylab ko'ring. Yo'lda biror bir korxol yuz bersa, yo'lda biror bir avtohalokatga uchrasangiz, 25 nafar bolaning hayoti sizning qo'lingizda-ku. Mana uy, mana berginaga. Mayli, mana bu yo'lni ko'rmayapsizmi? Bu yo'l qanchalik serqatnov? Bu yo'l qanchalik magistral yo'limiz xavfga to'la. Lekin mana bu jajji murg'ab qalblarni buni qarang, qanday olib ketyapsiz? Bu bolajonlarning hayoti va sog'lig'i sizning qo'lingizda-ku. Profilaktik suhbat chog'ida ma'lum bo'lishicha, xususiy bog'chada ishlovchi ushbu ayol o'z bog'chasidagi tarbiyalanuvchilarni shu tarzda uylarigacha olib borib berar ekan. Qiziq, farzandining nafaqat tarbiyasi, balki hayotini shu opaga ishonib topshirgan ota-onalar bu vaziyatdan xabardormi? Garchi haydovchi bu holat birinchi marotaba sodir etilayotganini aytayotgan bo'lsa-da, bunga ishonish qiyin albatta. Bolajonlarni qarang, murg'alq qalblarni. Hurmatli ota-onalar, shu o'rinda sizlarga iltimos qilib qolamiz. Farzandingizga nisbatan befarq bo'lmang. Zero, har bir farzand inson uchun muqaddas ekanligi va ularning hayoti va sog'lig'i siz uchun ham muqaddas bo'lishi ekanligini unutmanglar. 25 nafar go'daklarning hayotini xavfga qo'yib, katta magistral yo'lda harakatlanib yurgan haydovchining bu qilmishi uning mahallasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari va keng jamoatchilik ishtirokida muhokama qilindi. Har bir farzand nafaqat ota-onasi, balki butun jamiyat uchun aziz va qadrli. Holatni ko'rib, sizda ham haydovchi opaga nisbatan qandaydir tuyg'ular uyg'ongani tabiiy. Biroq bolasining bog'chaga borib kelishini ta'minlamagan ota-onalarga nisbatan nima deyish mumkin? Xulosa esa o'zingizdan.